Bismillahirrahmanirrahim. Assalomu alaykum bozor va biznes kanalining qadrli obunachilari. Bugungi videomizda, ya'ni 2024-yilda mana g'ish, xudo xolasa g'izda o'tirib ishga tushdi, chiqarishni boshlayapti. Shular narxlarni yangilab qo'yamiz. Kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, mana g'ish sifatini ko'rib turibsizlar, hurmatli obunachilar. Standart razmerdagi xom g'ishlar. Bu yerda xolasangiz pishgan g'ish ham bor ekan. Manzil Farg'ona viloyati Bog'dod tumani Lelin qishlog'idan bo'lyapti. Kimga xom g'ish yo pishgan g'ish kerak bo'lsa, telefon raqamlarini qoldirib qo'yamiz. Aloqaga chiqib, yana ham to'liqroq ma'lumot olishlaring mumkin. Mana. Qani biz bo'lmasa boshladik g'ishni razmeri. G'ishimizning razmeri 24 ga 6 12. 24 ga 6 12 standart g'ish. Standart g'ish. Xom g'ishlar hozirgi kunda qancha bo'lyapti narxi? Xom g'ishlarimiz joyida Bog'dod tumani Lelin qishlog'ida yükle berişimizde özü bilen 450 som bo'ladi. 450 som yükle beriş içi de. Mesela bunu qayerlarga jo'natasizlar endi asosan? Özümüz yakın qo'shni tumanlarga, misol uchun Bog'dod tumani, Rishton tumani, Oltiariq tumanlarigacha. Özümüz yakın atroflargacha, boshqa ko'llargacha olib borishimiz mumkin. Olib borishlaring mumkin. Mesela Oltiariqqa qanchaga yetib boradi yo'l kirasi bilan birga? Oltiariqqa yetib borishi hozirgi kunda g'ishlarimiz narxi ozgina oshgan kimlardir narxi balantroq deb o'ylashi mumkin. Buni tan narxini hisoblab chiqadi. Har yili erta bahor chiqqandan keyin. Yetib borishi 550 som atrofida bo'lyapti. 550 somga yetib boryapti Oltiariqqa. Tushunarli. Endi hozir pishgan g'ishlarni ko'rsatamiz, xudo xolasa. Bitta sho'rini aytib ketaylik, sho'r bormi, yo'qmi? Sho'ri hozirgi kunda 5% 10% chiqish ehtimoli bor. Bor. Xudo xolasa chiqmaydi, lekin chiqish ehtimoli bor deb jo'natyapsizlar. Ha, jo'natyapmiz. Ha, tushunarli. Bizimiz zo'r pishsa, sho'ri shuncha kam chiqadi, sho'r umuman chiqmaydi, zo'r pishsa. Chiqmaydi. Ha, ha, bo'ldi. Xo'p, tozasidan. Gap, hozir bo'lmasa nimani ko'raylik-a? G'ishda. Pishgan g'ishda. Hurmatli obunachilar, mana g'izni xumni ichiga kirdik. Hozir mana yuklayapti. Qayerga ketyapti bu g'ish? G'ishlarimiz Yozyovon tumaniga. Yozyovonga qanchadan yetib borishi? Yozyovonga. Yetib borishi hozirgi kunda 870 so'mdan yuqoriga qarab ko'tariladi-da, joyiga qarab. 870 so'm Yozyovongacha? Ha. Tushunarli. Bir ikkitasini ham urushtirib ko'ray, uni ovozini eshitdik, u pishgan g'ishlardi. Mana hurmatli obunachilar, to'g'risicha qorong'i ekan. Mana shu pishgan g'ish. Boshnaga chiqib ko'rsatamiz, a? Gap yo'q, ovozini eshityapsizlar. Zavodda narxi qancha hozirgi kunda? Joyida 770 so'm. 700 70 so'mdan yuklatib berish ichida. Ha? Shundaymi? Yuklatib berish ichida. Yuklatib berish ichida. Hurmatli obunachilar, g'ishni chiqish jarayoni mana g'ishni sifatini ko'rib turibsizlar. Xudo xolasa Yozyovonga yetkazib berishyapti ekan. Qanchadan? Yozyovonga yetib borishi 10 mingtalik havolarda bo'lsa 870 so'm, 5 mingtalik kamaz yoki 3 mingtalik yoki 53 zillarda bo'lsa 900 so'm bo'ladi. 900 so'm. Ha, donasi qancha ko'p bo'lsa shuncha arzon tushadi ekan-da. Tushunarli. Keyin masalan buni zavodda o'zida qancha dedik? Joyida 770 so'm. 770 so'm yuklatib berish ichida. Butun o'sha vodiy bo'yicha yetkazib berilaveradi, ha? Ha, yetkazib beriladi. Tushunarli. Mana g'ishni ko'rib turibsizlar. O'sh chiqib o'smaydi, chang bosib qolibdi. Top ko'rsatamiz endi buni. Mana mana shu standart g'ish. Bu narx o'zgarishi mumkinmi yoki o'zgarmaydimi? Narx o'zgarishi mumkin. O'zgarishi mumkin. Nima sababdan? Ko'tarilishi mumkin, endi tushishi mumkin sezonga qarab. Ha, sezonga qarab g'ish ko'paysa, balkim tushar. Balki tushar. Ha, ha. Lekin narxlari tan narxi ko'tarilgani hisobiga, ko'mir oshgani hisobiga, elektr energiyaga bog'liq bo'lgani hisobiga hozir narxlar ko'tarilgan. Narxlar ko'tarilib qolgan. Ha, ha. Masalan, endi bitta narxlarni aytib ketaylik. Qo'qonga bo'lsa qanchaga stavkasi bilan yetib boradi? Qo'qonga bo'lsa 870 so'mga yetib boradi. 850 so'm. 870 so'm. Ha, 870 so'm. Namangan shahrigacha. Namangan shahariga 930 so'm atrofida. 930 so'm. Andijongacha. Andijonga ham shaharigacha 930 so'm. 930 so'mda mana hurmatli obunachilar, albomni ko'rib turibsizlar. Nargi tomonda ham xum bor, bu tomonda ham xum bor. G'ish, serob, xudo xolasa aloqaga chiqib olasizlar shunaqangi pishgan g'ish, xom g'ish kerak bo'ladigan bo'lsa. Manzil eslatib o'tamiz, Farg'ona viloyati Bog'dod tumani Lelin qishlog'idan bo'lyapti. E'tiborlaringiz uchun kattakon rahmat. Bitta like bosib qo'yasizlar.